Har bir yaltirash, har bir nur o'z ichida bir tarix yashiriladi. Brilliant tabiatning million yillik mo'jizasi. U yer ostida ulkan bosim va issiqlikda yaraladi va nihoyat sizning qo'lingizga yetib kelguncha minglab bosqichlardan o'tadi. Uning har bir qirrasi mohir ustalarning mahorati, har bir kesimi mukammallikka intilish. Shuning uchun ham brilliantning nuri boshqacha. Uning jilosi boshqa hech bir toshga o'xshamaydi. Bu faqat taqinchoq emas, bu nafislik, did va o'zingizga bo'lgan hurmat ramzi. Kimdandir sovg'a bo'lishi mumkin yoki o'zingizga berilgan eng go'zal mukofot. Porlash bu shunchaki go'zallik emas, bu ichki kuch, ishonch va o'z yo'lingizni tanlash demak. Brilliant siz bilan birga yorqinlashadi, siz bilan birga hikoya yaratadi. Har bir nuridan ilhom oling, har bir yaltirashidan o'zingizni toping. Bu sizning porlashingiz, bu sizning brilliantingiz.